Aka, o'zi yugurib chiqyapti-yu. Пешеход mi? Siz yo'l berishingiz kerakmi baribir? Biz qadam bilamiz, balki u mashinani tagiga tashlab pul topadigan odamdir. Men haydovchi bilan gaplashyapman. Iltimos, siz aralashmang. Bundan yurib bo'lmay qolibdi. Chaqiraylik o'sha пешеход da endi bo'lmasam. Nimaga chaqirasiz? Mashinada yurib bo'lmaydigan bo'lib qolibdi Komandir, aka. bir minutga mumkinmi? Tinchlikmi, pora bormi? Tinchlikmi? Nimaga olib ketib Ha, bitamta boydirda. E, ular boru puldorni ko'rsa orqasidan yugurib borishadi. E, Mana hujjatlaringiz, ketishingiz mumkin. o'tir mashinaga. Bemorimizni otasi kim, Alixanov? Men opa. Yaxshiyam o'z vaqtida olib kelibsiz. Egizak qiz farzandli bo'ldingiz. Qulluq bo'lsin. Olam shodliklari sendadur qizim, hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor, bu hayotda chunki baxtimga sen bor.